Дар як қолаб 120 кило цемент меравад, 130 кило қум меравад. Ҳамин линияи газоблокро соҳиби навш акаи Ромиш мешавад. Ин бародармо аз Узбекистон ба акаи Ромиш сохта доданд. Акаи Ромиш, ҳамин линияи газоблок чанд рӯз аз тайёр шид ва шумо дилтон пур шид ҳамин кор? Падём шабинен, бисёр кас сех доранд, медонанд, сифат шабинен чӣ хел буромадаги, дӯстони азиз. Маркаи 500 қатъи цемент истифода бурдаги. Ина, дӯстони азиз, тайёр шуд раствормон. Ин система ҳамаш компютерни система. Қумам тарозу қатъи чен мекунад, цементам ҳамаша тарозу қатъи чен карда, уровень карда буроварда метиҳад. Ина, дӯстони азиз, бародари Узбекистон дар Тоҷикистон ҳамин чанд вақт истодааст, ки ҳамин линияро сохта додесай, миннатдори худашонро расондесай. Гуфтанд, ки ина бародармон як хона додааст, ки то вақти ҳамин линия сохта буд кардан, дар ҳамин ҷо зиндагӣ истиқомат карда бестед. Миннатдорӣ ҳамаша барои шумо расондесай, дӯстони азиз, раҳматнома гуфтесай, ҳамин меҳмондост гуфта. Дӯстони азиз, илоҳим ҳамамон ҳамин гуна меҳмондост шавем, рафту омадамон дигар давлатҳоам қатъи бо хубтар шавад. Салому алайкум, дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо боз дар бораи газоблок мешавад. Барои чӣ охиронги вақт бисёр дар бораи газоблок навор гирифтесем? Бисёр талабгоҳ шудест, дӯстони азиз. Ҳозир мо дар шаҳри Душанбе дар назди Садбарг истодаем. Як заводи нав тайёр шудид, худо хоҳад, имрӯз ба кор даромад. Яъне ки як бародармон аз Республика Узбекистон, аз Намангон омада, дар шаҳри Душанбе дар назди Садбарг ҳамин гуна линияра сохт. Дар бораи ҳамин линия гап мезанем. Дар як рӯз чанд дона ғишти газоблок мебурорад, чанд сомон фоида мешавад ва чӣ хел истеҳсол мекунад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Иброҳим ака, assalomu alaykum, akajon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'zi yaxshimisiz? Rahmat. Eson omon liniyalarni o'rnatib oldingizmi? Ishga tushdi, o'rnatib oldim, akalar. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, Tojikiston ahli, yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Kelayotgan hayit idi nima bilan, Qurbon hayitlar bilan hammani tabriklaymiz, xudo xohlasa. Salomat, muborak bo'lsin. Tojikistonni Dushanbe shahriga o'rnagan apparatimiz, aka. Bunda fonni bu yerga 31 500 dollarlik liniya o'rnagan. Общий. Общий summasi. Olib kelib o'rnatishi bilan. Ha, olib kelib, yo'q. Yo'l kirasini bular o'zlari, biz Tojikiston chegarasigacha yo'l kirasini biz qilganmiz. Tojikistondan bu yoqqa olib kirish bilan o'zlarida bo'lgan, olib kelishgan. Tushunarli. Xo'p, aka, shu liniyani o'rnating. Общий nechi kuba va necha dona chiqara oladi bir kunda? Aka, bu kubasi 18,5 kuba chiqazadi. Salkam 20 kubalik. Hop, bu yerda 42 ta komplekt qolipimiz bor. Ha, 42 ta komplekt qolipimiz bor, aka. Ba'zi joyda, misol, narxi nimaga qimmat bu degan bo'lishi mumkin. Bu yerda qolip ko'pligini hisobiga, ha, shuni haligi yonborti komplekt hammasini hisobiga narxi qimmatroq chiqishi mumkin. Bo'lmasam yana 3-4 ming dollar orqaga qaytishi mumkin. Tushunarli. Do'stlar aziz, ҳамин линия газоблокро сохтагиан, дар як рӯз 500 дона ғиштҳои газоблок, яъне ки размер 20 ба 30 60 ғиштҳои газоблок рехта метавонед. Дар ин ҷо, дӯстон азиз, общий расход ана то граница Тоҷикистон оварда додагиан, ино 31 500 доллар шидагия. Установка ҳамаш дар донаш мешавад. Вақте ки овардане бошед, оварданаш аз ҳисоби худатон мешавад. Дар комплекташон автомат линия ҳамаш мешавад, тамошо кунед, яъне ки 18,5 куб мешавад. Ана ки қолабош бошад, қолабоша нишон метем, дӯстони азиз. Дар ин ҷо қолабош 42 та дедига? Ha, qolipimiz 42 ta. 42 та. Яъне ки қолабҳо 42 та мешавад, ҳамаш пурра. Яъне ки поддоныш 20 та, 22 та баргиш нест. Ҳамаш 42 та ҳамин гуна қолабҳо мешавад. Дар як қолаб 12 та размери 20 ба 30 60 ана газоблок рехта метавонем. Yana bir savol, aka. Ko'p kishi aytyaptiki, misol so'rashi mumkin, listlarimiz nechilik bo'lyapti, shunga bir ahamiyat beraylik. Aka, qanaqalik qalindan bo'lgan? Listlarimiz ba'zida 3, ba'zida 2,8 plus bo'ladi. Endi bu российский list bo'ladi. Hali ba'zida hali qozoqniki, boshqa davlatlarniki ham bor. Bu haqiqiy российский. Yaxshi listlardan, eng qimmat, sifati eng qimmat listlardan. Xo'p, mana yon bortlarimiz, aka, fonni 1.7 1.8 listdan bo'ladi. Ya'ni profildan bo'ladi. Profillari. Taglarimiz 2 gacha profildan bo'ladi. Qalinligi. Qalinligi, ha. Tushunarli. Ина, дӯстони азиз, листмон аҳамият бетем, як наздиктар нишон метем. Листмон, дӯстони азиз, 2.8 плюс российский мешавад. Ана баргиёш, профилош бошад 1.7 мешавад, тагиёш бошад 2 миллиметр ғавсиш, яъне ки тагшам бо мустаҳкам кардагия, ки вақте ки болошта раствора монден, бояд ҳамин қувват кунад, ки каҷала шида наравад. Хулас, дар комплект 42 та общий комплект дар як рӯз necha soat? 12 soatda 500 dona chiqara oladimi? 12 soatda 500 dona 12 soatda. Ya'ni ki дар 12 soat 500 dona g'ishti газоблок рехта метавонед. Ана акнун, дӯстони азиз, як пара системаи компютериша нишон медиҳем. Ҳамаш системаи компютер мешавад. И пара ина Tarozu, avtomotoshi hammasi tayyor mondagi, qimosha mondagi, chanqa qim memona, chanqa sement mena hammasi linasha mondagi hozir nishon berdim. Xo'p, aka hozir bir rasvor tayyorlash uchun necha kilo sement, necha kilo qum ketadi? Aka bu yerda gazoblokni sifatini yaxshiroq chiqarish maqsadida 120 kilo sement, 130 kilo qum qo'shildi. Endi hamma joyda har xil qo'shiladi. Joyiga qarab har kim har xil ishlatadi. Har kim har xil ishlatadi. Bu 500 markali sement. Rasvor tayyorlayapti. Sement 450 400 ham bor-da. Bu 500 markali sementda qo'shilgan, shuning uchun shuni qo'shilgan. Tushunarli. Xo'p, endi bu yerda ponni avtomatika bo'lgani uchun knopkasini o'zini borsangiz qum ponni keladi. Knopkasini bossangiz sement o'zi ponni keladi. Shundoq qilib ponni avtomatika ishlanadi. Tushunarli. Xo'p, do'stlar aziz, markai sement mon 500 gaz, ija avtomat mondagi sementa dar yak rasvor, anaki do'stlar aziz nigah qiling, dar yak qolab, Farasen dar yak qolab 120 kilo sement meravat, 130 kilo qum meravat va doxil mешавад дар он ба химикатош. Яъне ки дар инҷа алюминий пудра ва тамошо кунед алюминий пудра ва ино фибра. Фибра. Яъне ки сифаташро хуб мекунад. Мақсад связанныйш xushur мешавад. Ана grammlarni ham aytib o'tamiz, ichiga qancha gramm qo'shiladi, qanaqa bo'ladi. Bu hamma joyda har xil qo'shiladi. Uni retseptini o'zimiz borib, yurg'izib, o'rgatib qo'yamiz. Quygan joyimizni ponni o'zimiz yurg'izib beramiz. Tushunarli. Retsepti har xil chiqadi hamma joyda, o'shani o'zimiz borib moslab beramiz. Tushunarli. Vaqtiki hamin zavodda shuma soxtani boshlaydi, chixil mebrorat, chixil ximikat qo'shmaykan, chanqa qo'shmaykan, sifati chiqilmaysan, hammasi bor shu mefahmonat. Do'stlar aziz, in apparada hozir akun obyektmon kamtar bo'lish mahkamas. Ana kun sohibi ҳамин здания гуфтанд ки хоҳиш кардан ба мо ҳамин гуна бошка тайёр карда диҳед. Яъне ки ин бошка мини мешавад, болош ва сементора монда бурида бемалол рафта мегирад. Bu yoqqa vibra qo'ygansiz ki, 4 sement ozgina qolsa ham uni yig'ib polni tushib ketishiga yordam beradi. Taxminan qancha sement ketadi bu yoqqa? Bunga 3 tonna, 4 tonna sement ketadi bemalol. 3 tonna, 4 tonna. Taqriban 3 ton, 4 ton bemalol hamisha sement beradi. Bochka zaxira suvlarimiz qancha bo'ladi? Bochka zaxirasi 2,5 tonnadan 5 tonna bo'ladi. 5 tonna, ya'ni ki bir kunlik rasxod suvimiz yetadi. Bemalol shu yerdagi qolipga ponni yetadi. Sementi ham bir marta zapravka qilinadi, keyin yana ozgina zapravka qilinadi, bo'ldi. Bo'ldi, tamom. Ina parada do'stlar aziz, bochkamon 2,5 tonnaga, 2 tomondagi 5 ton дар як рӯз расходи обмон мерасад. Bu yoqqa yonlarga tem qo'ygan graduslar tayyor bo'lib turadi. Ha, graduslar tayyor bo'lib turadi. Hop, bunda ham kichkina tenimizda ham polni graduslarni tayyor qilib turadi. Endi misol uchun ozgina suv qo'yib ketsa ichida birinchisiga issiqroq suv kerak bo'ladi. O'zinikini ham alohida yoqiladi. Yoqiladi. Iparadan ina bochka 110 litr chiqsa kerak taxminan. Ha, bu 200 litrlik. Bunda bunga 110 litr suv qo'shiladi. Bunga 110 litr qo'shiladi. Iparadan ina bochka дополнительный mondagi vaqtiki baror rasvor darkor bo'lsa, hamin joy tayyor kada migrat. Darkorishi ayin bochka tayyorsa, in bochka va zaxira kada istodan migrat. Ipara ina baroi joy qim lenta mondagi, setkash mondagi dahanash va tomosha qiling do'stlar aziz. Vaqtiki qima partoftani boshlaydi, darosh vagon sangi kalon yoki qulqoy kalon mebrorat, hamina ay setka brorat bu xubtar meshavad. Ina tomosha qiling, setkara guzarondan aydinish hamki guna sangi. Buni polni toshlari pastga tushib ketadi aka. Ichiga qo'shilib ketsa, meshalkaga, gazoblokka polni buni zarari bor. Xullas, gazoblokda ham sifati sifatini ham chattoq chiqazadi, ham bu apparatimizni ham buzadi. Shuning uchun setka qo'yiladi. Bu setkadan o'tgani gazoblokka ketaveradi, bo'laveradi. Ina yak bor qima naziklarni nishon etdim. Digo qiling, chiqil qimi xushroq. Ya'ni ki qimi hamin shkatulka mekirinku, ay hamun guna qimmish, qummish avat sona aziz. Setka monat bu xubtar meshavad, darosh bagon sang yoki qulqoy kalon mebroyad, mishalkabam zarar nameshad, ham bu sifati gazoblok xushta mebroyad. Ina do'stlar aziz, hozir aknun qolabomon tayyor ast, pesh az rextan qolabora yakim smaska mekinem, girdosha alibasr qati yoki shpaklovka qati girdosha yak smaska kada mekinem, ya'ni ki kam kam mumkin josh memuna, ay hamun jo nabroy gufta yak dastmon qati shakida mebroyim. In satilmon baroi chi monda boshad do'stlar aziz savol meshavad. In satil vaqtiki in baroj dar injo gradusi 60 gradus garmida rasvon tayyor meshad, tag nagiristan, ya'ni ki smaska kardagi smaska pam shida naravat. Vaqtiki agar in satila namondim, g'ishtmon tag migrat, sifatish xub namurad. Baroi hamin satila mondim. Hozir akunun dar injo rasvon tayyor shida taqriban necha minutda tayyor bo'ladi rasvorimiz? Rasvorimiz xudo xohlasa 1,5 minutda tayyor bo'ladi. 1,5 minutda. Dar 1,5 daqiqa rasvormo tayyor meshavad. Як қолабон пур мешавад, як мишалкаба, як қолаб пур мешавад. Ҳозир ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Bu rezinkada urishlarga sabab qum qum nam bo'ladi. Nam bo'lgan qumni tushirishlik uchun ozgina rezinka molotokda urish kerak bo'ladi. Urib tursa to'liq tushadi, ha? To'liq tushadi. Baysobi qumon kamtar tar has, baysobi hamin molotok qati zada esta ki poni qumon poni hamash bu furoyat. In sistema hamash kompyuterni sistema. Qum ham tarozi qati chen mekunat, sement ham hammasha tarozi qati chen karda, uruven karda burovarda metyat. Yakınim daqiqa rasvor aralash mekinem tayyor meshavad. Xudo xohlasa baqola rehtana sar mekinem. Xo'p, shu liniyani ishlatish uchun necha kishi ishlatsa bo'ladi odam ishlatsa? Bemalol 3 kishi ishlataveradi. 3 kishi bemalol. Ҳамин линияра се кас бемалол истифода бурда мегирад. Як кас назди автомат мешавад, як кас қимбор карда мегирад лапотқати, як кас пеши қолаво мешавад. Вақте ки бучид, қолаво кашида линия ба монда мегирад. Тамом. Ин автомат резка мешавад. Ҳозир назди автомат резка мерем, чӣ хел мебурад, размери чӣ хел, ҳамаша барои шумо фаҳмода нишон медиҳем. Ина дӯстони азиз, тайёр шуда расвормон. 60 градус гармида ҳамин гуна расвормон тайёр шуда биромад. Ина сатила мондагимон гирдоша бурида мондаги, ай гирдош расворо мебурояд. Ина расвормон тайёр шуд. Bu necha minutda ko'tariladi xudo xolasa? Bu xudo xolasa 10-15 minut ichida ko'tarilishi kerak. 10-15 minutda to'liq bo'ladi. Ina do'stlar aziz, ҳамин гуна пур мешавад, яъне ки баъди 10-15 минут пас qolamon pol pur мешавад дӯстони азиз. Ин реаксия метад, семент қатъи ҳамин ана алюминий пудра бо дигар химикат қуш мешавад, реаксия дода ҳамин qolamon пур мешавад. Полни пур шуда мешавад. Xo'p, buni ustini silliq qilish sababi nimada aka? Buni ustini silliq qilish sababi mana bu puzuraklar bor-ku tepasida. Yirik-yirik bo'lib qolib, haligi ba'zida o'shani hisobiga gazablon keskanda ba'zi joyda yig'ilib qoladi. Sifati yaxshi. O'sha joydan sifati yaxshi chiqmaydi. Tushunarli. Shuni yaqat o'rilsa, ponni o'zi cho'kib, jim haligi bir xilda chiqadi. Fahmo, hozir bolosha rishkada kechdim. Vaqti kelsa rixdan bolosh xavf meshadi, ham xavf o'sha yak rishkada megiradi, bu sifati galasi bo'lib, bolosh naqd mebурadi. Akun hozir ina liniya megirем. Hamma liniyash ina tomosha qiling, relesni ichidagi betashvish bemalol istifoda burda megirем. Akun boshad hozir tarafi avtomat reska mezgarem. Ҳамин завод нав ба кор даромад, ин чорум қолаб мешавад. Пеш аз наворда сета қолабро рехта тайёр карда монем, ку чӣ хел мебурад. Худо ба шукр ки сифатош нағз буромад. Ина бинед дӯстони азиз, ина пайдо мешавад, бинед пайдо чӣ хел буромадаги. Аз қолаб лишни буромада рафтаги ва я арақати як ришкада мегирад, 100% мешавад дӯстони азиз. Ина бинед пайдо мешавад, бинед бисёр кас сех доранд, медонанд сифатша, бинед чӣ хел буромадаги дӯстони азиз. Маркаи 500 қатъи семент истифода бурдаги, реаксияш ин ҳамин гуна, ина хуб шуда, эффекташ хуш шудаги дӯстони азиз. Xo'p, necha soatdan keyin avtomobil reskaga olsa bo'ladi? 3 soatlardan keyin xudo xolasa olamiz. 3 soatlardan keyin, o'zi qo'yganimizga yarim soatcha bo'lib qoldi bu ikkitasini. Hozir 3 soatda xudo xolasa reskaga olamiz. Tushunarli. Ba'di 3 soat bolosha як ришкада мегирад, баъд автомат резка ба мемонем. Ин автомат резка тамошо кунед, нechta размерga qo'ysa bo'ladi, shunaqami aka? Ha, aka, bu razmeri 10, 12,5, 15, 17,5, 20, 25, 30, 40 shu razmergacha ketadi. Hammasi bo'ladi. Jami bo'lib 8 ta 9 ta razmer chiqadi. Tushunarli. Do'stlar aziz, in avtomat rezka taqriban 7 yoki 8 намуди размер шумо бурида метавонед. Перегородка монда, средний, B, C, кадом размер дар кор бошад, бемалол легировка мемонед, бурида рафта мегиред. Xo'p, qoliplarimizni bir tagini ko'rsatib o'taylik aka. Bo'ldi aka, mana shu qolipimizni tagini ko'rsatishimizdan asosan maqsad, xo'p, mana bu joyidan aka ponni buni ichidagi listdagi qolgan отход shu yerdan tushib ketadi. Mana uni ponni ochiq bo'ladi. Ba'zilarniki shu bekiv bo'ladi-da, bekivligini hisobligiga o'xlab tushib ketmasdan ponni shpatilda qirib chiqish kerak. Unga ancha vaqt ketadi, shuncha qolib tozalagan. Xo'p, ikkinchi masalasi, buni asosan masalasi aka rolik masalasi. Rolik, ko'p yurish sababi. Ha, ko'p yurish masalasida mana roligini Xitoy sarig'i bunday haligi kichkina roligi bor. O'shandan qo'yib qo'yishdi. U roligilar umuman ish bermaydi. Buni sifati ham, boshqasi ham zo'r. Buni roligini u SSR materialidan, stonidan chiqqan materialdan o'zimiz ponni tayyorlaymiz. To'kirda o'zimiz to'kirlarimiz bor, to'kirlarimiz bilan tayyorlaymiz. Qo'limizda 10-15 ta odamimiz bor. Misol uchun qancha zakaz bo'lsa ham xudo xolasa uspet qilamiz. Hozir o'zida bu yerda Tojikistonda bitta, Qirg'izistonda 2 ta 3 ta joyda o'rnatilgan. Tushunarli. Biz asosan qo'ygan apparatlarimiz ko'pi Qirg'izistonda. Qirg'izistonda, Tojikistonda bu nechinchi zavodingiz xudo xolasa? Bu aka 3-inchisi. 3-inchisi. Ha, bu bundan oldin 2 ta qo'yib berganman. Kolxozobod degan joylarda. Ha, ya'niki bizga yaqin joyda. Ha, sizga yaqin, sizga Esanqulov degan joyda qo'yganmiz. Ha, xuddi shu joylarga qurib berganmiz. Abdulhamid degan kishiga, yana nimalarga, tushunarli. Ilhom akalarga qurib berganmiz. Do'stlar aziz, in barodarmon dar Tojikiston уже in zavodi seyum ashas, yakumash dar nazdi, ya'ni ki mozindagi mekajot dar viloyat Xatlon, ya'ni Kolxozobod dar Esanqulov soxta dodagan. Ana kun dar qo'lab bo'lmazgan inson aziz, in qo'lab mod tomosha qiling. Profil o'sha maqsadki kamtar kushota iparamondagi vaqtiki rasvora rextanda kamtar jo memonadki birovada osontar shavat. In rolik mon bo'shad inson aziz, maqsadki аз токр худашон истисор мекунад, аз Хитой не, ино худашон мустаҳкам материалқати истисор мекунад, барои шумо бисёртар хизмат кунад. Shuni ochib bir ko'rsataylik, misol ochilgan paytda bunday ochib ketmaydimi shu qo'l? Yo'q, ochilib ketmaydi. Ko'rsatamizmi? Mayli, buni yo'q qo'yaylik. Ina hozir yak qo'laba kushodan shani nishon berdim. Misol yaqinlash megaki qo'laba vaqti kushoda it tichida beramad yoki ne? Tomosha qiling. Xo'p, men tamom bo'ldi. Xullas, ochgan paytda shu holatda bo'ladi. Shu ochgan holatda shu holatda bo'ladi. Bu haligi ba'zilarniki bor. Men sizga aytdim-ku, mana yopiq qilib tayyorlanganlar bor-ku. Shu ochgan mahalda qolganini yig'ib olgungacha oyoqqa tushib ketib qoladi. Ha, bunda o'zida ushlab qoladi mana. Ha, ina bilasan aziz. Bunda o'zida ushlab qoladi, kirgizadi, ketadi, kirgizadi, ketadi. Ish osonroq bo'ladi. Eng oxirisida bir kishi ham qolib yig'averadi. 2 kishi bo'lishi ham shart emas. Ina vaqtiki hamun shofa nishon dodim, hamin shof va list kamtar ziyoti giftagi ham shof medorayat, hamin guna tishida mesad g'altida nameravat yakasdan bo'shab, qo'labora bemalol sabila kada raftan megirad. Xo'p, bu hozir endi qo'limizni to'liq qilgan sababi nima masalada? Hozir bir xil joylarni, sexlarni ko'rsatdik. 20 ta taglik, 20 ta padoni bor. Obshi bittasi 20 ta qolib qilgan, 20 ta yana padoni дополнительно turibdi. Bu siz hozir 42 ta dedingiz, to'liq qilib qo'ygan. Shuni masalasi nimada? Aka, bu masala asosan ishchi masalasiga kelib taqaladi. Bu yerda misol uchun sentr joydamiz. Ishchi muammo bo'ladi boshqa. Bunda aka ertalab bitta quyadi, bitta kesadi, tugaydi. Tamom. Tamom. 3 soat o'tgandan keyin energiyasiga olgan o'sha 3 soat, 4 soat vaqtdan yutadi. Misol ertalab ish boshlasa, shomga qolmasdan hamma uyiga ketib, yana ertasi kuni ertalab kelaveradi. Xullas, ishchi sonini ekonom qiladi. Ishchi sonini osonlashtiradi, keyin vaqtni ekonom qiladi. Vaqtni ekonom qiladi. Ozgina puli qimmat, lekin ekonom to'pmandan ancha ishchilarga yordam bo'ladi. Tushunarli. Yana bitta narsasi, buni aytib olavering siz. Do'stlar aziz, in barodarmon hozir hamin qo'labora 42 ta bo'shad, obshi hamma 42 ta purra qo'labo az. Misol joyda mo reklama qildim. Misol 42 ta bo'shad, 20 tash poli komplekt meshad, bu 20 tash digar tagish meshad. In purra kardagi hisobish yakun vaqti шумо мебурад, вақт мебурад, вақтики qo'labora giftan vay ba мемонед хел мекунед, неки камтар қиматтар мешавад, неки ай вақт шумо мебуред. Бо кортон тезтар пеш меравад, ҳам бо ҷои коргар эконом мешавад. Akajon, yana bir narsasi, mana bu liniyaga bitta ahamiyat berib, bitta videoga olishni istayman. Sababi bu tarafda ham to'g'ri, ha. Ba'zilarga qing'ir qiyshiq qilib qo'yadi. Mana roligini nimasini hisobiga gazoblokka sifati har xil chiqib qoladi. Ha, razmer yo'q. Ha, buni haligi apparat yasaydigan odam ko'p. Arzon apparatni misol uchun $1000, $1600, $2000 ga ham apparat yasab sotganlar bo'ladi. O'sha apparat yasab sotganlarda misol uchun ko'proq holatida $1000, $2000 apparatda kuniga 100 ming so'm foyda qiladi. Tojik puliga 100 somoni pul ishlanadi. U undan hech kim pulni ko'paytirib, uni yoniga qolib qo'yishga imkoniyat bo'lmaydi. Sababi uni puli oz odam oladi. Puli yo'q, imkoniyati yo'q, o'sha ozonini oladi. Bo'lmasam qimmatini ko'pgina qolipini oladi. U odamni yurib ketishiga qiyin masalada, qiyin masala. Haligi faqat apparat sotib olgan odam maza qiladi. Bag'dagi odamlar haligi eplab ketish qiyin. Shuning bilan keyin yana bir narsa, mana bu apparatda diagonali ham boshqasi ham cho'tki chiqadi. Ha, nerga apparatda qo'lda ruchnoy kesiladi. Mana bu yerda ham bizda ham bor ruchnoyimiz. Buni ishlatilsa, bir standart razmer chiqmaydi. Ha, ozgina plus minus bilan chiqadi. Ko'pchilikni gazoblokdan ko'ngli sovib ketayotganda ruchnoyda kesitgan qing'ir qiyshiq gazoblok ham ko'payib ketdi-da. Apparat ham ko'payib ketdi. Bunda standart, o'sha davlat standartiga ham, domga ham, nimaga bo'lsa javob beradigan gazoblok chiqadi. Tushunarli. Do'stlar aziz, in barda xohish kardasaki, agar шумо харидани бошед, линия автоматик гиред ва ду та сета қолиб қати мегиред, дар як рӯз 100 сум, 70 сум фоида мекунед, ин у қадар нест. Мисол кас агар калонтар кардани бошад, марҳамат бемалол муроҷиат кунед. Xo'p, bu liniyamiz necha puldan boshlab necha pulgacha boshlanadi? Aka, ha, aka, liniyamiz misol uchun kelishuvga qarab, 8 000 dollardan boshlanadi deylik, misol uchun. U yog'i ketib-ketib 50 ming dollargacha, 60 ming dollargacha apparat ketaveradi. Endi u hammasi kelishuvga bog'liq. Hammasini alohida-alohida narxi bor. O'shani ham kim qaysidan olaman desa, bizga chiqishsa, biz hammasini tushuntirib, nechta qolib bo'ladi, nechta qolib bo'ladi, nima bo'ladi, o'ziga yoqadigan qilib, xudo xolasa kelishtirib beramiz. Do'stlar aziz, in liniyamon ay 7000 yoki ay 8000 dollar sarcha то 56 000 dollara ҳамин гуна линия шумо сохта метавонед. Барои шумо кадом линия чанд сумаш дар кор бошад, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Хуб, шу сехти egasini ham misol bir raqamini, telefon nomerini qo'ysak ki, ko'rmoqchi bo'lgan odamlar, misol men zavod qilmoqchi bo'lsam, shu sexda bir ko'rib keyin murojaat qilsam bo'ladimi? Biror raqam qo'ysak bo'ladimi? Aka, biror raqamni ham qo'yamiz, o'zlarini ham hozir gaplarni, so'zlarini ko'rsatamiz sizga. Bemalol haligi nima deydi? Bu yerda asosan qo'yib ko'zdan kechirgan inson biladi. Ha, shunday. Misol uchun biz ham o'zbekistonlik odammiz, bizga ishonib zakolat berishgan, keyin ish boshlaganmiz. Zakolat olsa ish boshlaymiz. Mana bulardan bizni so'rashadi. Nima bo'ldi, ish yaxshimi, apparatlardan ko'nglingiz chiqdimi deb bulardan so'rab ko'rishadi. Agar yaxshi bo'lsa, xudo xolasa biz xursand bo'lamiz. Do'stон aziz, ҳамин соҳиби сехта нав тайёр карда додан, айсоби ҳамун сеха мепурсем, ку довольный аст ёки довольный нест, чӣ хела баъди чанд рӯз тайёр шудад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Агар дар бораи ҳамин гуна линияи сех дар Тоҷикистон маълумот гирифтанӣ бошед, рақамҳоро мемонем. Ин усто аз шаҳри Самарқанд омадаги, агар инро бовар накунед, ҳамин соҳиби сеха рақамҳоша мемонем, ҳозир худашам бар навор нишон медиҳем, пурра маълумотро аз соҳиби сех мегирем. Кетдик. Дӯстони азиз, ҳамин линияи газоблокро соҳиби навш акаи Ромиш мешавад. Ин бародарамон аз Узбекистон ба акаи Ромиш сохта доданд. Акаи Ромиш, ҳамин линияи газоблок чанд рӯз аз тайёр шуд ва шумо дилтон пур шуд ҳамин кор? Як боргар салом алейкум, дӯстони азиз. Алейкум ассалом. Миннатдор бо шиносоии акаи Иброҳим. Дар ҳақиқатан завод беҳад маъқул шуд. Хоб, муҳлати гуфтагишон ба муҳлаташ вақт тайёр карда доданд, ягон камбудӣ надорад, худо хоҳад. Ягон камбудӣ надидем. Хоб, дар оянда мехоҳем бо ҳамкорӣ кардан, бо бисёртар, яъне гуфтем, франшизое бисёртар кунем. Ба номи ман акаи Иброҳим бошад, бо хубтар мешавад. Иншоалло, иншоалло, худо хоҳад. Хоб, хулас, мисол рақамҳои шуморо мемонем. Касоне ки мисол ранги шумо бораи ҳамин гуна линияи газоблок сохтанӣ бошад, аз шумо маълумот гирифта, мақсад ки дилшон пур шавад, ки мақсад хай рақамҳои иёро мемонем. Бо шумо мисол заводи ҳамин линияи сех шумо ҳастед, бо пурра маълумот диҳед, бо хубтар мешавад. Рақамҳои шуморо монем, мешавад? Бале, рақамҳои маро гузорем. Ба дили пур гуфтан метавонам, ки акаи Иброҳим маҳсулоти коришу ҳама чизаш сифаташ дар ҷои хуб аст, ягон камбудӣ надидем. Фаҳмо. Ина, дӯстони азиз, ина бо як шоҳид, ҳамин сеха соҳибаш, рақамҳош дар зери навор ҳаст, бемалол занг мезанед. Дар зери навор рақамҳои акаи Рамиш ва рақамҳои акаи усто аз Узбекистон, мисол байрақҳоша мемонем ва рақамҳоша монда, номоша монда, бемалол шумо занг зада муроҷиат кунед, мешавад. Хоб, ака, шу ҳозир линияни narxini aytib o'tdik. Misol bizni kanalimiz nomidan chiqsa, yana biron so'm скидка arzon bo'ladimi? Xudo xohlasa kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Xullas, bizni kanal nomidan chiqsa, yangi qo'shib beramiz. Tushunarli. Do'stlar aziz, барои шумо ҳамин гуна линияи газоблок дар кор бошад, аз номи канали Калхозобод суҳбат кардем, барои шумо боз чӣ қадар скидка арзонтар карда метавад. Дар хизмати шумо бародари акаи Иброҳим. Салом бошед, дӯстони азиз. Yana bitta narsani aytay. Tojikiston ahliga ming rahmat. Bularga zo'r joylarga, o'zlarini joylari bor ekan, 18-etajda yashadik bunda, rosa xursand bo'ldikda. Endi bu yer центр joy, endi masalan mehmondo'st, shunday oziq ovqatni ham yonida столовой lari nima bo'lsa bemalol. Xullas, qulayligi yaxshi bo'ldi, juda ham zo'r. Biz ishimizdan rozimiz, xudo xohlasa juda xursand bo'ldik. Bu ishlarni xudo xohlasa yana keyinchalik ichida kamchiligi bo'ladi, buziladi, nimadir bo'ladigan bo'lsa, bu apparatni doimiy to'g'irlab, sozlab kelib, xudo xohlasa nima narsasi bo'lsa qilib beraveramiz, xudo xohlasa. Bizda yaxshilikka yaxshilik. Ha, iloyim yaxshilik bo'lsin. Doim bordi keldimiz yaxshi bo'lsin. O'zbekiston, Tojikiston bordi keldi yaxshi bo'lsin. Boshqa davlatlardan bordi keldi yaxshi bo'lsin. Ина, дӯстони азиз, бародари Узбекистон дар Тоҷикистон ҳамин чанд вақт истодаст, ки ҳамин линияро сохта додеса, миннатдори Худашона расондеса, гуфтанд ки ина бародармон як хона додаст ки то вақти ҳамин линия сохта буд кардан дар ҳамин ҷо зиндагӣ истиқомат карда бестед. Миннатдорӣ ҳамаша барои шумо расондеса, дӯстони азиз. Раҳматнома гуфтеса, ҳамин меҳмондӯст гуфта, дӯстони азиз. Илоҳим ҳамамон ҳамин гуна меҳмондӯст шавем, рафту омадамон дигар давлатҳо ҳам қатъи бо хубтар шавад. Хулас дӯстони азиз, марҳамат, бемало шумо линияи газоблок сохтанӣ бошед, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемало занг зада муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, ҳозирангӣ манзилмон шаҳри Душанбе назди текстил мешавад. Хулас территорияи текстил, дӯстони азиз, бемало омада манзила дида тамошо кунед мешавад. Видео маъқул шуда бошад, яктата лайкора фаромӯш накунед. Саломат бошед. Здесь, видите, да, нет? Это трос, здесь бит, все. Это красиво. Красиво. Оставим тут, тоже так красиво. Это переград будет.